Bu shunchaki avtomobil emas, bu yo'ldagi tovushsiz raketa. Uni erkaklar ham, ayollar ham, hayotdan zavq olishni bilgan har bir inson birdek yoqtiradi. Porsche Taycan 4S har qanday obrazga tushadigan universal va qimmat tanlov. Shade Green Metallic Porschening eng noyob va aristokrat ranglaridan biri. U shunchaki yashil emas, soyada jiddiy kulrang, quyoshda esa ko'kimtir tusda tovlanadi. Bu rang mashinaning har bir chizig'ini yanada aniqroq va qimmatroq ko'rsatadi. Nega aynan hozir O'zbekistonda hamma bu modelni qidiryapti? Chunki u zamonaviy, tezkor va juda ham chiroyli. Uni hamma taniydi, hamma havas qiladi. Bu shunchaki mashina emas, bu sizning xarakteringiz. Taycan 4S bu faqat dizayn emas, bu 800 voltli sistema, deyarli 530 ot kuchi va Porschega xos mukammal boshqaruv. Elektr kuchi bilan u har qanday vaziyatda shiddatli va tezkor. Mutlaq jimjitlikda haqiqiy drayvni his qilasiz. Tayyor turgan mana shu Taycan hozir Janubiy Koreyada. O'zbekistonga yetkazib berish bo'yicha savollar bo'lsa, hoziroq bog'laning.